Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Bugun bizda yana boshqacharoq yondashuv bor. Ya'ni bizga kelgan savollardan kelib chiqib sizlar bilan bugun birgalikda ishlaymiz, ko'ramiz, tomosha qilamiz. Mana bugun bizda har doimgidek boks sirlarini almashuvchi, o'zining fikrini bizga ko'rsatuvchi, o'rgatuvchi inson Boburbek yo'ldosh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bobur aka, assalomu alaykum Farvo aka. Qadrli kuzatuvchilar, bizga muxlislarimizdan, ya'ni sizlardan kelib tushgan savol shuki, orqa qo'l to'g'ridan berilgan zarbani so'rashdi. Hurmatli muxlislar, bizda hozirgi zarbani Boburbek yo'ldosh o'zlari, ya'ni ko'rsatib, qanday harakat, qo'l, oyoq qismlari qanday bo'lishi kerak harakat davomida, shularni batafsil o'zlari ko'rsatib o'tadilar. Marhamat. Xabarak ko'rsatishingiz mumkin. Hammaga assalomu alaykum. Hozir biz to'g'ridan berilgan zarbani to'g'ri bajarishni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, to'g'ridan zarba berish uchun stulga turamiz. Boyovoy stulga. Men o'zi qarabshaman, bishimiz qarabshaman. Stulga turamiz, oldi yoki ozgina o'tiriladi. Mana oldi ozgina o'tiriladi, qo'llar joyida. Mana jigarni hamma joyi yopiladi. Udar, udar, zarba. Tovondan keladi, oyoqdan keladi. Tovon, tizza, ketdi, bel, yelka, tirsak i chiqib ketadi ular nafas. Turamiz. Burun. Orqa oyoq buriladi, qo'llar udar chiqib ketadi, primer. Jo qismiga to'shni zarba tegishi uchun odamni yuz qismi bo'lsa, mana yuzi bo'lsa, bo'yin qismini biz mo'ljallaymiz, o'shini to'shni udar joqqa tegadi. Zarba shuni to'shni joqqa tegadi. Mana faras qilamiz odamni yuzi va bo'yni. Ular paytimiz to'shni joq qismiga tegadi. Hurmatli muxlislar, bizda yanada tushunarliroq bo'lish uchun hozir Bobur aka ta'kidlab o'tdilar, ya'ni raqibni yuz qismi yuz qismidan biz ko'rib olamiz, yuz qismidan ko'rib olib va Bobur aka bo'yni qismiga zarbani yo'llaymiz ekan. Tushunarli, shuni to'g'ri bilyapmanmi? Bo'yni mo'ljallasak, zarba shunda joqqa to'shin degan. Demak, tushunarli. Ya'ni biz yuz qismidan ko'rib olib, bo'ynini mo'ljallasak, demak shunda joq qismiga. Mana raqib bo'lsa, mana raqib. Mana raqib bo'lsa, sukur. Raqib turibdi. To'g'ridan berilgan zarbani masalan kallaga mo'ljallasak, bo'ynini mo'ljallaymiz, o'shuni joqqa tegadi. To'shni. Mana ikkita qo'l ustiga ko'tarilgan bo'lsa, o'rtadan uramiz. To'g'ri berilgan zarba. Yana bitta udarni qanday og'ir qilish kerak, qanday udarni jo'zki qilsa bo'ladi deb ko'p savollar tushadi. O'shanga ham ozgina to'xtalib o'tamiz do'stlar. Udarni og'ir qilish uchun, udarni jo'zki qilish uchun mana primer udar uramiz mana. Bu qattiq udar hisoblanmaydi. Urgan paytda ozgina udarni o'shni ushlashimiz kerak. O'shani udar juda ham qattiq degan. Albatta ko'p emas. Ozgina udarni fiksir qilishimiz kerak. Mana shu odamni joq qismi bo'lsa, torta olmaymiz buni. Ozgina ushlashimiz kerak. Keldimi? Ozgina udarni ushlashimiz kerak shu joyda. O'sha siz aytmoqchisiz, oyoqdan chiqqan energiya o'sha mushni ozgina to'xtatish kerak, o'sha raqibga yo'naltirish kerak oyoqdan chiqqan. Shu mashdan kelgan zarba keladi, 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 yelkadan tirsakdan chiqib kelgan payti, urilgan payti to'rt o'rnash kerak zarba sirasi. Ozgina fiksir qilish kerak, ushlash kerak o'shda ozgina zarba. O'shanda zarba juda ham foydaliroq, jo'zkiroq bo'ladi. O'sha uda o'sha zarbada ko'proq nokautlar bo'ladi. To'g'ridan beriladigan zarbani dunyoda juda ham bir mashhur taniqli bokschi, amerikalik Floyd Mayweather juda ham to'g'ri beradi. Hozir juda ham yaxshi ko'radigan udar Floyd Mayweatherni to'g'ridan berilgan zarba ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana raqib bo'lsa, jang mobaynida ko'proq o'sha zarbani qiladi Floyd Mayweather. Mana turadi, u ham Floyd Mayweather professional boksyor. Orqa qo'lda uradi, tortadi mana. Boshqa tur. Mana u Floyd Mayweather o'ldi yo'q mashina o'tib oladi, sukur. Tortadi, primer uradi. Boqursiz. Bu. Ich chiqib ketadi. Do'stlar, mana shunaqa zarbalarni jangga chiqarish uchun har bir turnikdan qolib primoy to'g'ridan berilgan zarbani 100 tura atrobot qilish kerak. 100 tura har bir. 1 2 3 Hurmatli muxlislar, bizga yanada yaxshiroq bo'lish uchun ustimizda, ya'ni ishlashligini tavsiya qilyaptilar, Boburbek yo'ldosh do'stlari va bizga qanaqadir savollar, yana takliflar bo'lsa bildiring, kommentariyalarda o'z izohlaringizni qoldiring va Boburbek yo'ldosh YouTube va Instagram kanallarida
Kanalga obuna bo'ling. Bobirbek Yo'ldoshev YouTube va Instagram kanallarini faol kuzatib boring va biz sizlar uchun mehnat qilishdan to'xtamaymiz. Rahmat. Hammaga rahmat.